bir gram uykunun küçüğü yok da. Gram uxlamagan ben de. Uxlaganman, miya uxlamagan. Tushkurib, tushim turaman da izlayman o kızdı. O kızdı izlayman. Boraman uyun tagiga, uydan chiqmaydi, lavz qilganman, erkaklik lavz qilganman. Hozir ko'rib ham o'tirgan bo'lishi mumkin shu qiz yoki zapsda ham ko'rib qolar. U hozir ham TikTok, TikTokda meni tomosha qilib yuradi, eshitdim. Lavz qilganman, hech qachon otang, onangni uyiga kirib bormayman. Erkaklik so'zim nima bo'lganidan qat'iy nazar deganman. Ko'chasiga boraman, chiqmaydi. Kechgacha o'tiraman, hech qanday ish qila olmayman. Qo'lim bir ishga bormaydi. Nechta zalga kelaman, alamidan trenovka qilaman, zalda trenovka qilaman, shug'ullanaman, narsa qilaman. Kechki yana boraman, aroqxonaga aroqni ichaman. Mas bo'lib qolaman, maslikda kelamanda aroqni kuchi bilan uxlayman. Yana uxlayman, yana tushimga kiradi. 3 oy stress bo'ldim. Ishonmaysan, Shirin, devona bo'lib qoldim. Ey, uydagilarim aytadi, Sardor ayam yig'iladi da Sardor o'g'lim sen nimaga bunaqa bo'lib qolding? Sen bunaqa bo'lamas eding-ku. Sen hech qachon irodang kuchli edi. Sabab nima? Men ayta olmaganman, aya bir qizni shunaqa sevganman deb ayta olmaganman, lekin meni nimadir ruhiy kasal bo'ldi deb o'ylagan uydagilarim. Tushunyapsanmi? Oxirgi 3-oy ertalabgacha ichganman Berghausda qarshida. Pizdes ichganman. Pizdes ichganman. Bitta eng qadirdonim tug'ilganimdan berib men bilan jigar bo'lgan og'aynimni kayfda urganman. Urganman, u og'aynim udar urganimni kuchidan yig'lamagan. U og'aynim urgan udarimdan emas. Meni jigarim meni urdi. Shu yoshimgacha seni menga bormagan jigarim meni urdi deb yig'lagan. Ishonmaysan, u trizdi bola oldimda yig'lagan kayfim uchib ketganda. Shuni chiqqanman, alamdan mashinamni bosganman. Borib turib, lopmalab urganman moshinga. Ishonasam, o'lib ketdim deganman. Bilib turib urganman. Moshinamni moshinaga borib, lopmalab urganman onasini emsin. Titilib ketgan moshinam. Mana chandiqlar o'shanda paydo bo'lgan. Labim, ko'zimni tagi, qoshim o'shanda yirtilib ketgan. Shuni ko'zimni ochganman, onasini emsin, bo'ldi, tamam, tezdes. Hech narsani bilmayman, bansaga yotganman. 3 oy menga telefon qilmagan inson Salom alaykum, zo'rmisiz deb telefon qilyapti. Yaxshi, o'zingiz zo'rmisiz? Banisadaman, ko'rgani kimisanmi? Hali hech kimga aytganim yo'q. Aniq kelasanmi dedim. Bo'ldi, bo'ldi, ko'rgani boraman, Sardor aka, u yoq bu yoq deyapti o'sha qiz. O'q biladi deyapman. Bo'ldi, mayli kiyga kelsang deyapman. Hech kimga aytmayman deyapman. Hech kimga ovqat ham aytmayman, narsa ham aytmayman. O'zim ovqatlangan ham chiqmayman. Men prosta uni ko'rishim kerak. Gap ovqatda yoki narsada emas. Men aytayapman unga. Ey deyapman, telefonda dedi. Kelmaganingcha ovqat yemayman deyapman. 3 sutka yotganman bansada kelmagan, 3 sutka och yotganman bansada. Tushunyapsanmi? 3 sutka shuni bansadan chiqdim. O'zimga o'zim so'z berdim. Umrimda ula o'lib ketgunimcha bundan keyin hech qachon aroq ichmayman. 2 yildan beri men non ushlab qasam ichaman, mana non ushlab. Qasam ichmaganman. Mana non ushlab qasam ichaman, bir qultum aroq ichganim yo'q. Bir qultum aroq ichganim yo'q. Pivo ichaman, ba'zida charchagan paytim bir oy yarim dam olaman. O'sha payt ham ichsam bitta manaqa balnishdan bitta yarim pivo ichib turaman, lekin umuman aroq ichmayman. Men shuni o'zimga o'zim iroda qildim. Men dedim, bo'ldi, hayotim yorqin tarafga o'zgartiraman, unutaman. Polni unutdim. Eshit, ko'chaga chiqmadim. Eshit, buni hech kimga aytmaganman. Senga aytayapman. Mana har to 3 oy TikTokdan chiqmadim. Ertalabdan kechgacha prime efir qilaman. O'zimda aldayman. Kiraman, ko'chamga chiqmadim. Qo'shnilarim ko'rmadi. 3 oyda ichida 120 ming dollar pul ishladim. 120 ming dollar pul ishladim. 3 oyda ichida hali unaqasi bo'lmagan bo'lsa kerak, men realni 3 oy uydan chiqmadim. Faqat va faqat mehnat meni hayotimda, xayolimda nima bo'ldi? Meni mensimadi, menda mashina yo'q, menda uy joy yo'q, menda narsa yo'q, meni kambag'al dedi. Men realni onasini emsin o'tib ketaman. Men u orzu havas qilib niyatiga erisha olmagan boylaridan ham boy bo'laman dedim.
Men shunaqangi darajada mol boy bo'laman dedim. Hali meni bilet televizorlardan ko'rib yig'laydi dedim. Ishonasanmi mana realni mana chin yurakdan gapiryapman. 1 gram narsa yo'q. 120 ming dollar pul topdim. Shuni chiqdim haromga, xarichga, jalabga, fohishaga, qo'toqqa, hech narsaga. Hattoki borku, mana bunaqa qimmat suv ichmaganman. Oddiy suv ichib, biroq ustimdan kular. Sardorni kiyimi unaqa, Sardor o'zi unaqa TikTokda kirgani bilan unaqa kiyimish, kiyimda yuradi, u yoq qiladi, bu yoq qiladi degan. Shuni chiqdim, biznes qildim. Kompyuter xona, bilyard xona, trenajyor zal, magazin, balo battar, nima bo'lsa biznesga urdim. Nima bo'lsa pulimni biznesga urdim. Bor mehnatimni, bor kuchimni biznesga urdim. Pulni o'nasizim, pulni pulga urdim. Oradan bir oy o'tdi. Birinchi mashinamni oldim. Birinchi mashinam 25 ming dollarlik mashina. Birinchi mashinam 25 minglik, 25 ming dollarlik mashina. Oradan bir oy o'tdi. 70 ming dollarga uy qurdim. Daje bilet, mahallamda bitta uy. Liboy komfort bor. Oradan bir oy o'tdi. Ikkinchi mashinamni oldim. Izdimi iz yutuqqa erishib keldim. Izdimi iz. Hozir bor-ku, hozir. Distitelni kutini yorib yuboraman. Katta gapirmayman, kutini yorib yuboraman. Indamay yuraman. Mayli deyman. Ozgina maqtanib qo'yishim mumkin, lekin menda bor qudrat, menda bor narsa, menda bor narsani hozirgi kecha kunduzda uncha-muncha meni yoshimdagi inson bosar tusarini bilmay qoladi. Bosar tusar odamni salomiga alik olmaydi onasini emsin. Sen deydi bular, "Nikitosan naxoy" deyoradi. Tushunyapsanmi? Lekin men jimman. Men jimman. Men o'zgarmayman. Men o'tmishimni unutgan inson emasman. E, bundan keyin ham o'tmishimni unutmayman. Akalarimni joni sog' bo'lsin. Qilganimga yarasha nima qilsam xalqni nazariga tushdim. Ozmi ko'pmi onasini yemsin. Mana shu TikTokda ozgina bo'lsa ham o'rin egalladim. Shu odamlarni xalqni mehriga tushdim. So'kinsam ham, ursam ham, boshqa qilsam ham, pidarazlik qilib qo'ysam ham meni yaxshi ko'rayotgan insonlarim shu yerda bor. Menga shu qo'ldan kelgancha yordam boshidan bosh bergan akalarni hammasiga men rahmat aytaman. Opalarni, akalarni rahmat aytaman. Chunki birinchi avvalam Alloh, ikkinchi mehnatim, uchinchi meni qo'llab-quvvatlagan mana shu odamlarni ey 2 yil oldin kelib menga donatorlik qilib, ukajon, men orttirganim bor, sen bugun ko'tarilgin, qancha bo'lsa paddeshga beraman deb menga hozirgacha shu odam agar kut bo'lganimda efirimga kirmay ketardi. Hozirgacha efirimda o'tiradi. Mana kecha soat 2 dan 13 da o'tdi. Efirimda xudoga shukr 5,5 ming odam bor. 5,5 ming odam bor. Men Alloh hozir shu kecha kunduzda to'g'risini aytaman, hech narsaga ehtiyojim yo'q. Hamma narsam joyida, hayotim tep-tekis, uylanaman desam ham qurbim yetadi. Mashinam bor, uyim bor, joyim bor, bir burda nonim bor, ozgina ovqatim bor, xudoga shukr. Hammaga rahmat. Lekin degan joyi bor, lekin degan joyi bor. Men nimaga yo'q bo'lib ketmayapman? Kirib-kirib shu xalq ko'nini olib nimaga ketyapman? Aytaym. Minnatmas bu. Men juda ham ko'pchilik insonga yordam tegdi. Va yana yordam berishni xohlayman. Meni g'ibat qilishsin, meni gapirishsin, Sardor yomon deyishsin, chiqib turib video qilishsin, u qilishsin, bu qilishsin, lekin ba'zi bir lavozimda turgan insonlardan xalqqa meni yordamim tegdi. Meni hayotim shu. Real. Ana hozir ham kirmay ketsam bo'ladi, hamma narsam zo'r. Men TikTokka birinchidan pul uchun yoki donat uchun yoki bir nima uchun men TikTokdan pul olib kirmaganman. Men o'zim qiziqganman. Men TikTokga 2018 yil bo'lgan. O'tirganman Rossiyada, Moskvada o'tirganman.